Assalomu alaykum aziz qo'shiqsevar bolajonlar. Qo'shig'im jon qo'shig'im ko'rsatuvi yana efirda bolajon telekanali orqali O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Bulbulcha bolalar xor va raqs ansambli bilan birgalikda go'zal kuy qo'shiqlarni tayyorlab keldik. Hozir sizlarga yana bir bor yangi O'zbekistonimizni madh etuvchi qo'shiqni e'tiborlaringizga havola etamiz. Ushbu qo'shiqning she'r muallifi Dilshod Rajab bo'lsa, musiqasini Xurshida Hasanova bastalagan. Marhamat, tinglab tomosha qiling.